Assalomu alaykum. Damas. Так, buni полностью ochamiz. Ikkita сиденья ni пружина lar sinayapti. Tokio сварка lashdan boshqa narsa qo'yib restavratsiya qilib berish kerak. Iltimos qilish, сиденье judayam ayanchli ahvolda. Потолок da полностью сплошной yuvarkanmiz. Да. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqadamiz. Gilamlar полностью yuvilar ekan. Pishib kelib, samosa bu hammasi yuviladi. Сиденье mana cho'kib yotibdi. Kirib ketgan. Пружинasi sinib yotibdi. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqadamiz, charchamanglar.